Rossiya. Soat ertalabki 7:45. Dilbar ishxonaga kirib keldi. Qo'l telefoniga SMS keldi. SMSni o'qirgan Dilbar tosh qotdi. SMS opasidan kelgandi. Unda Dilbar jonim, bardam bo'l, onamizdan ayrilib qoldik degan so'zlar yozilgandi. Ko'zidan yosh shashqator bo'lib oqa boshladi. Rus hamkasblari undan nima bo'lganini so'rashar, ammo Dilbar faqat yig'lar, bir so'z ayta olmas edi. Shu ahvolda qancha turdi bilmadi. Yuragining tubidan nido keldi, bu nido tiliga ko'chdi. Onajonim, ruslar uni so'zini tushunmasdi. Dilbar ishlaydigan ishxonada faqat rus ayollar ishlashar, Dilbar yagona o'zbek ayol edi. U boshlig'idan uyga ketishga ruxsat so'radi. Kvartiraga qanday yetib kelganini sezmadi. Uyda Dilbarni umr yo'ldoshi kutib oldi. Dilbarni yeriga uydagilari bu haqda SMS jo'natishgan, u Dilbardan oldin kvartiraga yetib kelgandi. Dilbar uyga kira solib, dodlab yubordi. Bu orada musofirchilikda birga yurgan akasi ham kirib keldi. Aka singil bir-birlari bilan quchoqlashib yig'lashar. Aka unsiz, Dilbar esa dod sola onamlab yig'lar. U nega? Nega akajon? Nega onam hali yosh edi-ku? Kechagina gaplashgandim, soppa-soq edilar-ku. Nega? Nega onajonim diydoriga to'yolmadim? Nega onamni so'nggi nafaslarda yonlarida bo'la olmadim? Nega? Nega nima uchun onajonim meni kechiring? Yo'llarimga ko'zlari nigoron bo'lgan onam, mehribonim onam, ming bir azoblarda dunyoga keltirib, rohatimni ko'rmagan onam, onam deya faryod urardi. Aka esa unsiz, so'zsiz yig'lar, singlisini ne deb ovutishni bilmasdi. Avvalga eri biroz sukut saqlab turdi. So'ng esa Dilbar, bu Allohning inoyati. Sabr qil, Allohim o'zi sabr bersin, dedi. Dadasi, men borishim kerak onamni so'nggi bor. Bir marta bo'lsa ham ko'rishim kerak. Onamni ko'rishim kerak, deya telbalarcha u yoqdan bu yoqqa yugurardi. Nima qilganini bilmasdi. Mayli, men roziman, bolalarni olib qolaman, sen akang bilan borib kel. Yo'l kirangni topib beraman, dedi-da, tanishlarga qo'ng'iroq qilib, oyligidan qaytarish sharti bilan qarz oldi. Dilbar va akasi aeroportga kelishdi. Aeroportgacha ular turgan shahardan 3 soatlik yo'l. Ular aeroportga yetib borishdi. Andijonga o'sha kuni reys yo'q ekan. Andijonga yaqinroq Namangan yoki Farg'onaga uchishmoqchi bo'lishdi. Namanganga reys ham bilet ham bor, ammo samolyot kechida uchar ekan. Dilbar nahotki onamni so'nggi bor ko'ra olmasam, deya unsiz yig'lardi. Vaqt tushlikdan o'tib qoldi. Telefoniga yana SMS keldi. Dilbar jonim, kelaman demagin. Ona jonimni joylariga qo'ydik. Ukamga ham ayt, kelmasin endi kech. Kelganlaring bilan onam tirilib kelmaydi. Ha, yana onamning so'nggi so'zlari. Dilbarimga aytinglar, men undan roziman. Farzandlarini meni deb yolg'izlatib o'zga yurtlarga tashlab kelmasin. Iloji bo'lsa pul chiqaringlar marakalariga. Bu SMS katta akasidan edi. Dilbar, ona jonim so'nggi nafaslarda ham meni, farzandlarimni o'ylabdi, deya yig'lay-yig'lay kvartirasiga qaytdi. Akasi esa, yo'q, men boraman, deya Namanganga uchdi. Dilbar yo'l kira pulini va yana pul qo'shib uyga jo'natdi. Uning yuragida mangu armon onasini so'nggi lahzada yonida bo'la olmadi. Vaqt hamma narsaga davo ekan, kunlar, oylar o'taverdi. Dilbar anchagina o'ziga kela olmay yurdi. Umr yo'ldoshi unga dalda bo'ldi. Farzandlari yupanch bo'ldi. Onamning birinchi hayitiga boraman, deya Dilbar hayitga yaqin bolalarini olib uyga qaytdi. Ota eshigiga kirib borarkan, "Voy, Dilbar jonim kelibdi", deya uydan quchoq ochib chiqquvchi onasini izladi. Yo'q, onasini topa olmadi, hatto izlarini ham topa olmadi.